Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana darvozamizni o'rnatib oldik. Darvozamiz teskari arka deyiladi. Bu darvozamiz lisli qo'l mehnat darvoza. Bu ko'rinishni o'zida ko'rib turibsiz. Bu juda ham skromli chiqqan ko'rinishlar ham. Materiallari bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, materiallari ham yondor stokadar 14 li rastetskiy shveldr bo'lgan. Profil 6x4, grup 5 stenka. Dislar 2 qavat bo'lgan, ichi stiklovata solib shumka qilingan. Bu 8 list bo'lgan, 2 qavat ham. Qolgan qismlari hammasi shu materiallar, qalin materiallardan ishlatilgan. Mana 2-chi qavat chiqqan joyi shu oralariga stiklovata solib shumka qilib ishlatilgan. Kraskalari shu balishni devo matviy holatda chiqarilgan, mokras farq qilib tepilgan. Zamoklar o'sha Zuber zamok, o'nlik ochilib o'qilish kelgan, juda ham bir ko'ngildagidek chiqqan ko'rinishlar, sizlar ham ko'rib turibsizlar. Orqa ko'rinishini ham ko'rsatib o'tamiz. Shu orqa ko'rinishi shu tekis holatda bo'ladi, o'sha ya'ni profildan 1 cm ichkarida bo'ladi. Mana orqasini ko'rsatib o'tamiz. Shu orqa tarafida o'sha profillar ko'rinib turadi. Oldidagi ramka shu orqa ko'rinishda ham ko'rinib turadi. Ba'zilar aytishadi, shu orqasi tekis bo'ladimi, shu profillar ham ko'rinmaydimi deyshadi. Yo, unda profillar ko'rinmaydigan bo'lsa, 3 qavatliga hisoblanadi unda. Bu hozir 2 qavatli varianti bu hozir. Orqa ko'rinishi sharnirlarni ham ko'rsatamiz. Shu pachimlilik sharnir qo'yilgan, qanot og'ir bo'lgan holatda ham ochilib yopilishi yengil holatda ochilib yopiladi. Xohlasa xizmat bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastlab postnovka xizmatlari mavjud. Bu darvozamiz narxiga kelsak, kvadrati 1 million 250 ming so'mda o'rnatildi mana shu darvozani. To'g'rimi?